Doğrusunu aytaman, bu Nexia 1-ge olgan proyektimizdagi tak bir 2 oymi, agar undan oshmagan bo'lsa bo'ldi. Tak hozir tayyorlaymiz bu eski radmi faralari. Tak, buni olib tashlab shu tuning bo'yisini biletligini qo'yamiz va polni tuning qilingan variantini ko'rsatamiz. Doğrusunu naqa 2 oyga tayyorlashga yarasha vid chiqaradigan umiddamiz, xudo xolasa tayyor bo'lsa, to'liq video obzor qilamiz. To'g'risi, ashyo qiyin bo'ldi. Bilmadim, boshqatdan shisha 2 martalab yasadik. Oldin paket 1 marta og'zi modul sal qiynayapti. Inshaalloh, bitgandan keyin to'liq video qilamiz. O'zlarida og'iz mana shu lupa turibdi. Buni olib tashlaymiz edi. I tuning bo'yi farani qo'yamiz. Tez orada to'liq video bo'ladi. Oldin aytib o'taman, qimmat fari bo'ladi. Uji qimmat chiqadigan fari bo'ldi. Xafa bo'lmaysizlar. 2 oy davomida tayinlangan, chunki birinchi proyekt to'g'ri addushi bitta yopishilmadi, chunki uni stoli kesib, bunisi kelmadi, bunisi kesib, bunisi kelmadi. Proyekt bir 5-6 marta o'zgartirildi. Qisqasi, oxirida shu nima deb qo'yganimiz ana, to'liq videosini qilamiz.